Narx-navoni sindirishda davom etamiz. Bir haftalik chegirmaga e'lon berdim. Videoni oxirigacha kuzatingizlar. Assa Parfum brendini atirlarini bir hafta chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Suv tekinga, hamyonbop narxlarda xarid qilishlaringiz mumkin. Butun O'zbekistonga yetkazib beriladi. Bizada o'ziga jalb qiluvchi hidlardan erkaklarimiz uchun qizlarni jalb qiladigan hidlardan, ayollarimiz uchun esa erkaklarni jalb qiladigan, albatta, turmush o'rtoqlari uchun bemalol ishlatsa bo'laveradi. Ham ko'chaga bemalol har kuni ishlatish uchun juda ham ideal bo'lgan hidlarimizni, yoqimli, muloyim hidlardan, mana shu yoz issig'ida salqinlik berib turadigan hidlarimizdan ham bor. Undan tashqari, o'ziga jalb qiluvchi aytib o'tganimizdek va statusni, erkakni darajasini, statusini ko'taradigan hidlarimizni va qimmat vibe beruvchilardan va uchrashuvlar uchun ideal bo'lgan hidlarimizdan ham bor, hurmatli obunachilar, va sirli, jozibali hidni sevuvchilar uchun sirli, jozibali hidlarimizdan ham bor. Har xil turdagi va romantik, muloyim hidlarimizdan bor, hurmatli obunachilar. Albatta, ekranda ko'rsatilgan telefon raqamiga murojaat qilingizlar, bir haftaga ulgurib qo'yingizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Shoshilib qo'yingizlar, ulgurib qo'yingizlar. Bir haftadan so'ng yana narxlarimiz asl holatiga qaytadi. Bir hafta chegirmadan foydalanib qo'yingizlar va yaqinlarga ham jo'natib qo'yib, kanalimiz rivoji uchun bittadan videoga layklarni bosib, o'z hissalaringizni qo'shib qo'yasiz degan umiddamiz va yaqinlarga обязательно jo'natib qo'yishni unutmangizlar. Kim atir qidirib yurgan bo'lsa, mana Assa Parfum brendi sifatli va стойкий, ideal bo'lgan atirlarni hamyonbop, cho'ntakbop narxlarda xarid qilishlaringiz mumkin.